Şezlong kombolada. İyi, ertelikiz korunge yenge ikinci kunge dersimizge koşul bali administratorla orkali çünkü doğrudan doğru ifade vermezlikimiz mümkün. Big life kimligini bilmadım. Man to'rtinchi chakradaman va ba'zan dangasa bo'lib qolaman deb o'ylayman, chunki qalbim yondirmasa hech narsa qilolmayman. Hali to'rtinchi chakradaligingizga javob berolmayman, chunki hali o'zim to'rtinchi chakraga endi chiqyapman. Endi chiqdim, do'st. Sizga hali javob berolmayman. Уже bu sözünü olsa sizde üçüncü çakradalı gezi kursatıp durdu. Tak, YouTube'dan işittim. Siz arası yok ovasız cüleyim. Yok omli ovasız sokulin. Rahmat, kursaman. Tak, temaga otamız komentariyle ucrama mesela çöndüm. Ama qayırdan qanday ma'lumotlar olishingiz haqida ma'lumot berib o'tdim. Tak. Demak, birinchi chakra. Mesela ko'rsatib o'taman o'zimni tanam bo'yicha chakralarni qismini. Demak, birinchi chakra. Hamma o'zi uchun yozib olishi mumkin. O'zi uchun tanasini qismida ushlab ko'rib, aniqlab belgilab olishi mumkin. Chakrasini holatda va uni joyini atmetika qilib mumkin. Demak, birinchi chakra. Chakralar har doim pastdan, yuqoridan emas, pastdan boshlanadi. Pastdan boshlanishi umurtqaning eng pastki qismi, ya'ni ko'pchikdan boshlanadi. Ko'pchik bu hozir sizga ko'rsataman o'rnimdan turgan holatda. Например, bana men tanam bo'ladigan bo'lsa, mana shu qism, ya'ni umurtqa pog'onasini eng pastki qismini orqadan bu umurtqa pog'onasini eng oxirida qayrilib turuvchi dumchali qismi bo'ladi-ku, eng oxirgi chanoq suyaklarini birlashtirib turuvchi qism. Mana shu qism atrofida old, orqa, yon jinsiy a'zolar sohasi hammasi kirib ketadi bu birinchi chakraga. Birinchi chakrangiz nomlanishi hind tilida Muladhara deb Buni bemalol Google'dan qarashingiz mumkin nomlari haqida. Yoki biza bergan ma'lumotlarni kanaldan o'qib bilib olishingiz mumkin. Indiyski nomlarini biroz aytish qiyin, lekin bu unchalik ahamiyatli emas. Muladhara qizil rangli chakra. Oliy qizil. Bu qanaqa qizil? Например, мұншағымы рәңгідәке қызыл. Ақлай қызыл рәң, бұл бірінші экран рәңгі қысапланады. Жөйләшкен қысмын айтып отпы. Мана шо жинси ғазығлар соқасы еркелі дейім, айыла дейім. Мана шо соқа қысапланады. Арқа томынан тоғры чай, кева юғылы чай көп басты қысымлары кіріп кетады. Бірінші чакрыңызге. Tomondan hammasi kiradi, ya'ni
chakrani joyini aytgan paytimda, sizga joylashgan joyini aytgan paytimda birdan tushunaveringki, yuqoriga, pastga bitta tochkani emas. Qalinlikda bir 10 sm masofani olingda, abyomni qarab chiqing va ichkariga ham 10 sm'dan kirgizib chiqing. Yondan, oldan, orqadan, hamma tomondan. Ya'ni bitta umumiy chastni olingda, ana shu chastni butun tanani shu chastini hisoblab oling. 10-15 sm masofada. Birinchi chakrani joyi jinsiy a'zolar sohasi dedik, lekin jinsiy a'zolarimizni yuqori qismi, ya'ni masalan, bachadon bu birinchi chakraga kirmaydi. Faqatgina bachadonni nimani jinsiy a'zolarni kirish qismi, bachadon bo'yni kiradi faqatgina. Qin soqalari kiradi. Birinchi chakrangizga. Birinchi chakrangizga qovog'ingiz kiradi, peshob chiqaruv, orqa chiqaruv a'zolar sohasi kiradi. Har bir chakrani unsuri mavjud, ya'ni uni unsur как tushuntirsa bo'ladi. Unga javob beruvchi tabiat unsuri, tabiat unsurlari bor: suv, olov, havo, tuproq, yer. Demak, birinchi chakrani unsuri yer hisoblanadi. Ya'ni birinchi chakrani faoliyati, birinchi chakrani energiya oluvchi qismi yer hisoblanadi. Birinchi chakra yerdan energiya oladi. Yerga bog'liq hamma narsadan energiya oladi birinchi chakra. Qum, tosh, yerdan chiqadigan nimalar bor bo'lsa, yerda o'tirish uni energiyaga to'yintiradi. Toshlarda, qumlarda o'tirish, yerda, tuproqlarda vanna qilish bularni energiyaga to'yintiradi. Yer bilan shug'ullanish, gul ekish, daraxt ekish, daraxtlarni ajonlash energiya to'yintiradi, chunki yerdagi yerdan chiqayotgan har bitta mavjudot, deylikki daraxt, maysa, gul, hammasi bu yer energiyasi bilan bog'lanib turgan hisoblanadi. Ayol kishining gullarga qiziqishi ham shundan deb bilaman. Gullarni yaxshi ko'radi, chunki ularda birinchi chakra yaxshiroq bo'ladi. Yaxshiroq ishlaydi. Chunki birinchi chakra javob beradi. Qaysidir ma'noda jinsiy holatga, seksualnostga javob beradi qaysidir ma'noda. His-tuyg'ularga javob beradi va ayollar gullarga, tabiatga, yer bilan bog'liq narsalarga qiziqishadi. I bundan uzilib ham qola olishmaydi. Yerdan uzilib qola olishmaydi. Agar ayolda yerdan uzilish, yer bilan bog'liq narsalardan uzilinish bo'lsa, demak, bilingki, ayolda birinchi chakrada blok turganini ko'rsatadi. Eng kam miqdorda ayol har bitta ayolga kerakli bo'ladi yer bilan bog'lanish, yerda o'tirish, gullarga parvarishiga qarash, xoh yerda bo'lsin, xoh to'yida bo'lsin, bu baribir tuproq bilan aloqadormi? Ayolni ayolligini oshirib turishga va yer bilan bog'lanib turishiga yordam beruvchi hisoblanadi. Birinchi chakrangiz yana aktivlashib turadi. Yerdan tashqari, yer bilan bog'liq narsalardan tashqari raqs bilan aktivlashib turadi. Jinsiy aloqa bilan aktivlashib turadi. Ya'ni jinsiy aloqa ham birinchi chakra asosini ichiga kiradi. Bu bilan
bilan shug'ullanilganda birinchi chakrada faoliyat yaxshilanadi. Yer bilan bog'lanish yaxshilanadi, chunki har bitta inson ham yerdan, ham yuqoridan energiya olib turish kerak. Uzilish bo'lish kerak emas, chunki biz baribir ham moddiy olamda yashaymiz, moddiy olamda yerda yashayapmizmi? Mana shu yer sayyorasida yashayapmizmi? Yerdan uzilishimiz kerak emas. Yerga tortuvchi qismlardan uzilishimiz kerak emas, tabiatdan uzilishimiz kerak emas. Shuning uchun jinsiy aloqa yaxshi yordam beradi birinchi chakrani faoliyatini aktivlashishiga. Ya'ni ba'zi eshitgansiz guru insonlar yoki rohiblar, sufiylar umuman birinchi chakra bilan shug'ullanmay qo'ygan, ya'ni umuman jinsiy aloqa bu sistema bilan umuman uzilishgan. Uzilishganki, ularda agar bu chakra bilan ishlanilsa, bu chakraga bog'lanib qolinsa, yer bilan bog'lanishadi va yuqoridan ma'lumot olishga, yuqori bilan ulanishga ularda qiyinchilik bo'ladi. Va qarasangiz, ularda oila ham bo'lmaydi, mol-mulkka qiziqish ham bo'lmaydi, umuman yerni, hayotini umuman qizig'i bo'lmaydi. Agar umuman birinchi chakradan uzilsa, yerni hayotidan ham, jamiyatni hayotidan ham uzilish bo'ladi. Umuman ularning hayot tarzi sizu bizikidan butunlay farqlanib ketadi. Ya'ni ular umuman jamiyat bilan ishlashmaydi. Birinchi chakra bilan, ya'ni jinsiy aloqa bilan munosabatni yaxshilab olish, bu degani sizda jamiyatdagi o'rinni yaxshilash uchun imkoniyat yaxshi deganini bildiradi. Так, umuman olganda endi birinchi chakra javob beradi. Moddiy olamga. Sizni moddiy olamingizga javob beradi. Sizni pulingizga, sizni uyingizni holati, sizni kiyinishingiz, sizni yeb ichishingiz, sizni rivojingiz, jamiyatdagi o'rningiz ularga javob beradi. Moddiy olamga. Va yana javob beradi yashab qolishlikka. Ya'ni birinchi chakradagi uzr. Birinchi chakrani yana bir xususiyati yashash uchun kurashlik. Ya'ni birinchi chakrani insonlari yashash uchun kurashda bo'ladi har doim. Buning uchun har doim ter to'kib harakat qiluvchi insonlar hisoblanadi. Bular haqida ertangi va keyingi kungi temalarimizda yaxshilab ochib beraman. Nomumiy sifat shuki, moddiy olam va yashash uchun kurash qoladi. Birinchi chakrada yana javob beradigan qism insonni o'ziga bo'lgan ishonchi. Ya'ni birinchi chakrada aktivlikda his qilingan inson o'ziga ishonchi yuqori inson hisoblanadi. Siz bilasiz bu narsalarni. Endi umumiy hozir efirdamiz. Misol uchun qarasangizda umumiy efirda bu narsalarni ochiq oydan berigim kelmaydi ko'pincha. Но agar siz meni eshitayotgan bo'lsangiz, demak aynan siz uchun kerak bo'lgan ekan. Deb hisoblaymiz. Birinchi chakra aktiv bo'lgan insonlar, masalan, jinsiy hayotda aktiv bo'lgan insonlarni o'zingiz tasavvuringizga keltiringda. Hozir ayni paytda jinsiy aloqada aktiv insonlarda uberness o'ta yuqori bo'ladi. Bu degani hammada emas. Siz nisbiy olavering. Mening gaplarimni nisbiy tushunavering. Ya'ni o'ziga ishonchga javob beradi. Yerda
uvera natural bo'la, ya'ni mana shu yer planetasida o'zini o'ziga ishongan holatda his qila oladi. Va ular bundan o'zini juda yaxshi his qiladi. Chunki bu chakrani kachitmasi hisoblanadi. Bu chakrani o'zini insonlari bor. Hozir sizga qisqacha aytadigan bo'lsak, yashash uchun kurashdagi insonlar, например, dehqonlar, ustachilik bilan shug'ullanuvchilar, og'ir mehnatlar bilan shug'ullanuvchilar, chorvachilik bilan shug'ullanuvchilar. Og'ir-og'ir mehnatlarni e'tiborga olsangiz, buni 4-chi chakrani yoki 3-chi chakrani insonlari bajara olmaydi. Buni faqat 1 va 2-dagilar bajara olishi mumkin. Yoki kirib ketadi yana. Masalan, jinsiy aloqa bilan nima deydi? O'ta yuqori darajada shug'ullanuvchilar, uni kasb sifatida yo'lga qo'yilgan insonlar. Bular birinchi chakrani insonlar hisoblanadi. Kengroq-kengroq obyazatelni tushuntirib beraman keyingi mavzularimizda, keyingi darslarimizda. Так. Agar bu chakra yopilib qolsa, nima bo'ladi? Agar chakra blokka tursa, demak, moddiy olamda muammo yuzaga keladi. Ya'ni siz materialniy holatingiz yomonlashishni boshlaydi. Va shu bilan birga birinchi chakrada blok bo'lgan paytda jinsiy holatingiz ham yaxshi bo'lmaydi. Ya'ni jinsiy aloqadagi holatingiz ham yaxshi bo'lmaydi. Ya'ni tortmaysiz umuman, deylik. Jinsiy aloqaga tortmaslik bilan pul ikkalasi birga yuradi. Eshitgandirsiz, seksualnost va genialnost bir xil narsa. Ya'ni bitta narsa. Bir-biri bilan birga yurishi egizakdi. Bu degani doim seksualniy bo'lish kerak degani emas, yoki bu odamlar, ya'ni seksualniy odamlar har doim genialniy deganini bildirmaydi. Buni o'zining nuanslari bor. Siz men agar qaysidir chakra haqida gapirayotgan bo'lsam, o'ylab qolmang. Voy, men bunga kirmayman yoki men shunga kiraman deb o'ylab qolmang. Har bitta chakrani faqat bitta qismi mavjud emas. Bitta tochkada mavjud emas. Masalan, chakra bilan chakrani oralig'ini mana shunday deb oladigan bo'lsak, buni o'rtasida yana qismlar mavjud. Mayda zonalar mavjud, qismlar mavjud. Sizda mushd yuqori qismda bu chakrani faoliyati, aktivligi mushd o'rta, mushd past. Hali umuman yo'q. Har xil holatda bo'lishi mumkin. Sizdagi chakrani o'lchamini darajasi. Masalan, birinchi chakrani o'lchamini darajasi sizda umuman boshqacha bo'lishi mumkin. Ya'ni siz qaramang, o'zingizda chakrangizning holatini 4da, 3da, 2da, 1da debdi. Siz hali balki 3-chi chakraga yetmasdan 2ning eng yuqorisida bo'lishingiz mumkin. Siz hali 3 4ga yetmasdan 3da yarmida turgan bo'lishingiz mumkin. 3 eng yuqorisida turgan bo'lishingiz mumkin. Bu narsaga juda katta qarab ahamiyat berib bormang. Ishlaganingiz sari bu sizda o'zgarib ketadigan jarayon. Kimdir hozir o'zini diagnozini qo'yish bilan ovora bo'layotgan bo'lishi mumkin-da, voy men nechida ekanman, men nechida ekanman. Bu narsa o'zgaruvchan. Men 4da deganim bilan har doim 4da yashayman deganini bildirmaydi. Men ham qaysidir joyda 3ga tushaman, 2ga tushaman, 1ga tushaman. Bu narsalarni yaxshilab bilib olasiz ertangi darslarda. Demak, chakra yopilib qolganda muammo pulda, jinsiy aloqada,
Ya'ni jinsiy a'zolar sohasida muammo bo'ladi va aynan tos sohasida muammo bo'ladi. Ya'ni bu a'zolarga kiradi to'g'richak, yuqori chakki pastki qismi, qovoqlarni pastki qismi, jinsiy a'zolarni pastki qismlari kiradi. Bunaqa paytda bo'lishi mumkin yog'inchakda yoki to'g'richakda muammolar, qabziyat, gemoroy, ichki ilishini buzilishi, ya'ni qotishi bo'ladi, zapor bo'ladi. Yana bo'lishi mumkin bularni hisobiga, ya'ni qabziyatni hisobiga qon tomirlarga zaharli moddalar so'riladi va so'rilganidan keyin sizda qon aylanish sistemangizda toza qon aylanmasligini hisobiga sizda charchoq, sizda lanjlik, sizda og'irlashish, depressiv holatlar kuzatilishi mumkin. Va yana bu chakrada blok turgan paytda biz aytdik umurtqa bog'i. Tak, biz yana 1 soat bo'pti, ko'rmay qolma. Uzalish bo'ldi o'rtada. Hamma ularni olasan. 1 soat bo'lib o'chdi. Bora bora hammangiz professional bo'lib ketasiz. Ulanish, o'chirish bo'yicha. Primo efirlar bo'yicha hacker bo'lib ketasiz bora bora. Menga o'xshab, men ham sizlar bilan birga o'rganyapman. Karantindan aylanay. Kommentariyani o'chiraman. Va darsda davom etamiz. Hamma yig'ildi, deyarli. Birinchi chakrada yana blok bo'lganda ko'rsatadigan tanadagi effekt shuki, tanani eng pastki qismi, tanani mas, to'y, umurtqa pog'onasining eng pastki qismida joylashganligini hisobiga birinchi chakrangiz umurtqa pog'onasining asosi bo'lgan ko'pchik nima deyilardi? Ko'pchik deb olaylik. Ikkita tas suyagini birlashtirib turuvchi katta kattamiz deydi mana shunday holatdagi suyak hisoblanadi va butunlay bazaviy ma'lumotlarni yig'uvchi qism hisoblanadi. Tanada axborotni, genetik ma'lumotlarni yig'uvchi qism hisoblanadi va pastki yana bir ikkita umurtqa pog'onalari kirganligini hisobiga umurtqa pog'onasida muammolar bo'lishi mumkin. Birinchi chakra bloklangan paytda. Va yana teri muammolari kuzatiladi birinchi chakra bloklanganda. Buni mazmuni qanday? Birinchi chakradagi blok hisobiga jinsiy a'zolarda chiqadigan histamin